valyuta 2008 ming yilgi moliyaviy inqiroz ketidan ixtiro qilingan bitcoin 2009 yilda ishga tushgan tranzaksiyalar blokcheyn deb atalmish texnologiya yordamida xavfsiz amalga oshiriladi ilk kriptovalyutani targ'ib qiluvchi Shvitsariyada asoslangan bitcoin uyushmasining boshqaruvchi direktori Patrick prinsga ko'ra bitcoinning qiymati emas balki odamlar undan qanday foydalanayotgani ahamiyatli ushbu so to'lov instrumenti ilk bor tanishtirilgan maqolaga qarasangiz unda bitcoin internet orqali kichik hajmdagi to'lovlar uchun mo'ljallangani yozilgan kichik to'lovlarni amalga oshirish uchun ishlab chiqilgan tizim bu xuddi naqd puldan foydalanish singari deydi Prince. birinchi shunday kichik tranzaksiya 2010 yilning may oyida qayd etilgan amerikalik dasturchi lazlo xanyech o'n ming bitkoinga ikkita pizza buyurtma qiladi bu mahsulot uchun bitcoin bilan to'langan ilk holat sifatida tarixga kirdi shundan buyon har yili 22 may bitcoin pizza kuni sifatida nishonlanadio'sha paytda ikkita pizza uchun 10 ming bitcoin taxminan 40 dollarga teng edi hozir o'shancha bitkoin ikki yuz million dollar turadi deydi sam Holmes. <laughs> raqamli puldan oldi sotdi uchun foydalanish o'ta muhim chunki bitcoin iqtisodiyoti uni qazib olish ya'ni miningga e asoslanadi bu tarmoqdagi tranzaksiyalarni tekshirib berish jarayoni demakdir Minerlar ishi uchun Bitcoin tangalari shaklida haq oladi kaliforniyalik jerri galegos eletrstansiyada ishlaydi koronavirus pandemiyasi avj olgan ikki ming yigirmanchi yilda karantin joriy etilgan davrda u kriptovalyutalar va mayning bilan qiziqa boshlagan va sarmoya qilgan kelasi bir necha yilda deydi galegos nafaqaga chiqishni daromad uchun faqat kripto biznesga tayanishni rejalayapman u kriptovalyutalar bozori o'zini tiklab olishiga ishonadi to'g'ri kurs tushib ketdi lekin men uchun bu uzoq muddatli investitsiya hozirgi pasayish to'lqinidan o'tib olamiz zudlik bilan natija bo'lishini kutmayman poyga emas marafon deb qarayman bunga deydi u Patrick prins fikricha esa aynan mana shunday yondashuv Bitcoin narxi tushib ketishiga olib keldi the system system. is designed as an economic system. bitcoin iqtisodiy tizim sifatida odamlar foydalanishi uchun ishlab chiqilgan unga sarmoya qilib kutib boshqa bir ahmoq kelib yuqoriroq narxda sizdan sotib olishiga mo'ljallanmagan men buni quyidagicha tasavvur qilaman deylik siz avtosalonga borib mashina sotib oldingiz lekin uni haydamaysiz Joyda turibdi Biroq sizdan bu mashinani qimmatroq narxga sotib olishini kutib o'tiraverasiz Bitcoin omon qolishi uchun deydi suhbatdosh unga spekulyativ instrument sifatida qaramaslik lozim. Bitcoinni dollarning ekvivalenti deb o'ylamang bu har qanday ma'lumotni biriktirish mumkin bo'lgan token xolos bu ma'lumot masalan oilaviy fotosurat bo'lishi mumkin bank hisobingiz to'g'risidagi hujjatlar yoki fermerlik patenti ya'ni siz uchun muhim bo'lgan har narsani bu tokenga yozish mumkin kimga bersangiz o'sha bu ma'lumotdan foydalana oladi bu o'zaro savdo qilishning muammosiz usuli deya tushuntiradi prins bitcoinga davlat aralashmaydigan markazlashmagan tizim deb qaralsada prinsga ko'ra qonun qoidalar joriy etilishi kerak mayning bilan jiddiy shug'ullanish katta sarmoya talab qiladi hozirda doimiy ishlab turgan mayning fermalarini yirik kompaniyalar ochgan deydi u hukumatlar sohani tartibga solishi kerak lekin boshqa sohalarda bo'lgani kabi infratuzilmani emas balki undan foydalanishni yo'lga qo'ygan tomonlarni nazoratga olasiz misol uchun swift tizimi nazorat qilinmaydi balki banklar undan foydalanishni ta'minlaydigan tuzilmalar uchun qoidalar yaratiladi shu ma'noda kriptovalyuta birjalari balki kripto, birjalar, kripto hamyonlar ham tartibga solinishini kutyapmiz bu jarayon allaqachon boshlangan to'liq shaffoflikni talab qiluvchi yevropa ittifoqi reglamenti yaqinda e'lon qilindi deydi bitcoin uyushmasining direktori bitcoin deya ishonadi prins rivojlanayotgan davlatlar aholisiga moliyaviy bozorlarda to'g'ridan to'g'ri ishtirok etish qashshoqlikdan qutulishga yordam berish potensialiga ega женя dulo shohruh hamro amerika ovozi uchun